Uch qop hiyla. Film G'ayratbek Abdulahadov tomonidan HD formatga o'zgartirildi. Mehnatim zoya ketmabdi. U yerda nima bo'lyapti? Mehmon tashrif buyuribdimi? Yaramas tulki birovning mevasiga ko'z olaytiryapti. Hali shoshmay tur, yana kelsang, boplab adabingni beraman. Bechora tipratikan. Xayrli kun, tulki oy. Bog'da uzumlar g'arq pishganida xom, nordon mevalarni terib yuribsanmi? U birovning uzumi-ku, menga esa birovni haqqi mutlaqo kerak emas. Bog'bon bobo meni mehmonga chaqirdi. Qaysi bobo? Ana bu bog' egasi. Faqat esimdan chiqdi. Tushlikka chaqirdimi yoki kechki ovqatgami? Borib bilib kelsang-chi, tipratikan jon. Yordam berishga doim tayyorman. Hozir bilib kelaman. Salomat bo'ling. Nima bo'ldi tipratgan? Qayerlarda qolib ketding? Kelyapman, tulkoy, kelyapman. Uyda hech kim yo'q ekan. Voy, qayerga ketyapsan? Bobo hali kelmabdi. Voy dod. Sho'rim qursin. Nima qilsam ekan? Yordam ber, tipratganjon. Tezroq. Meni qutqar do'stim. Nega qarab turibsan? Tuzoqqa tushib qoldim-ku. Tuzoq. Hech qisi yo'q, tulkoy. Biroz shoshma. Bobo kelsa seni o'zi qo'yib yuboradi. Nimalar deyapsan, tipratganjon? Tuzoqqa tushib qolganimdan uyalib ketyapman-ku. Mayli, tushkunlikka tushma. Tuzoqni kesishga biror nima qidirib ko'raychi, hozir. Salom, tulki oy. Buni qarang. Qo'rqqanidan o'lib qolibdi. Terisi yaxshi ekan. Ajoyib yoqa chiqadi.
yoqqa g'oyib bo'libdi-ku. Voy, ayyor tulki. Yana bir marta qo'limga tushsang, o'zingdan ko'r. Voy, senmisan tulkoy? Men esa seni qutqarishga oshiqayotgandim. Shoshilmay qo'ya qol. Boboning o'zi meni tuzoqdan xalos etdi. O'zim bilan ham mehmon qildi. Ketib qolganiga rostayam achindim. Ammo boboga sen haqingda gapirib berdim. Seni ham mehmonga chaqirishini so'radim. Rahmat tulkoy. Chin do'stsan-da. Arzimaydi tipratgan. Bora qol. Bog'ga kirib, to'yib uzumlardan ye. Bora qol. Bu yoqqa qo'y. Borib yana keltir. Qishga g'amlab qo'yasan. O'zimni asrab qololmadim. Chumchuqlar cho'qib tashlashdi. Hech qisi yo'q. Yana uzib kel. Bora qol, tipratgan. Yana ozgina uzum uzib kel. Voy, tulkoy. Tulkoy. Meni aldabsan-da. To'yib uzum yeb oldim. Endi esa uyimga bora qolay. Menchi tulkoy. O'zing tuzoqqa tushdingmi? O'zing chiqasan. Yig'lama. Ma, uzumdan yeb ol. Tuzoqqa tushganim uchun yig'lamayapman. Haligi xazina ko'mib qo'ygandim. Chirib ketadigan bo'ldi. Qanaqa xazina? 3 qop xiyla. Xazinani kim kavlab olsa, dunyodagi eng ayyor jonivorga aylanadi. Tipratganjon, xazinang qayerga ko'milgan? Balki seni tuzoqdan xalos etish uchun biror hiyla topilib qolar. Aytardim-u, kimdir eshitib qolishdan qo'rqaman. Yaqinroq boraman. Qulog'imga sekingina shipshitib qo'y. Tipratganjon, meni qo'yib yubor. Yosh umrimni xazon qilma, iltimos. Seni tuzoqdan chiqarib yuboraman. Iltimos. Endi kech tulkoy. Senga ishonchim qolmadi. Ana, qo'lga tushding-ku, tulki oy. Birovning bog'idan uzum yeyishning oqibati shunaqa bo'ladi. Sen esa tipratgan. Aldoqchilardan uzoqroq yur. Bora qol. Unutma. Tulkiga yaqin yursang, boshing muammodan chiqmaydi. Film tugadi.